Nima bunnoma? Ayronmi, chaloqmi? Chaloq. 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 Anjanchasiga ayron. Kim birinchi boshlaydi? Fran hash. Bismillah. Endi nima qilamiz? Baliqni boshlaymiz. Ketdik, baliq pishiramiz. Thank you.
Suyuqa bo'l. Mana. Bu gün yetib olar. Ey, qayan bas kitabni nima? Ani qatdi buldi. Buldi qo'y. Bo'lmadi. Qabalak desa kerak. Shuncha bo'ladimi buni? Yana mashinadagi qurbaqalar ham bor, ona anu kutadi.